assalomu alaykum do'stlar qarshingizda abdulhamid II, usmoni imperiyasining 34 sultoni va bu davlatda mutloq hukmronlikni qo'lga kiritgan so'nggi sultondir uning hukmronligi davrida imperiya parchalanish davrini boshdan kechirdi turli mintaqalar xususan bolqondagi qo'zg'olonlar va rossiya imperiyasiga qarshi muvaffaqiyatsiz kechgan

sulton abdulhamid 1876 yilda amakisi abdulazizning taxtdan ag'darilishi va shubhali tarzda o'limiga akasi murod 5-ning taxtga o'tirganidan 3 oy o'tgach ruhiy xastalikka uchragani sababli taxtdan tushirilib chirag'on saroyiga -gə qamalganiga guvoh bo'lgan u 1876 yil 31 avgustda sulton deb e'lon qilindi va 7 sentyabrda qilich tutish marosimi bo'ldi abdulhamid ikkinchi taxtga chiqqanida Usmonli imperiyasi katta inqiroz yoqasida edi 1875 yilda davlat qarzlarini to'lay olmay qoldi va muharram farmoni bilan moratoriy e'lon qilindi rossiya boshchiligidagi panslavyanchilik harakati ta'sirida Balqonda milliy qo'zg'olonlar boshlandi abdulhamid ikkinchi usmonliy davlatida yangi bog'onalarni ochdi va 1876 yil 23 uchinchi dekabrda usmonli imperiyasining birinchi konstitutsiyasini e'lon qildi assambleya deputatlari va taniqli kengash a'zolaridan tashkil topgan birinchi yig'ilish 1877 yil 19 martda ochildi shunday qilib birinchi konstitutsiyaviy davr boshlandi 1875 ming yilda abdulaziz davrida boshlangan gersegovina va bolgariya qo'zg'lonlari davom etayotgan bo'lsa murod 5 hukmronligi davrida serbiya va chernogoriya isyonlari bolqon yerlarini olov maydoniga aylantirgandi ushbu qo'zg'olonlar ortidagi yashirin kuch bo'lgan rossiya usmonli davlatini qulatish uchun har bir imkoniyatdan foydalangan biroz vaqt o'tgach bolqon isyonlari urushga yo'l ochdi 1876 <imitation> yil 30 iyunda serbiya usmonli imperiyasiga qarshi urush e'lon qildi oldin bolgarlarni himoya qilgan yevropa jamoatchiligi serblarni ham himoya qila boshladi iyul e oyiga kelib Usmonli davlatiga qarshi kurashayotgan serblar safida rus askarlari ham ko'rina boshladi ajratilgan armiya faqat pul qurol yarog va harbiy yordam bilan ta'minlangan shunga qaramay usmonli qo'shini qator janglarda dushmanni yengishga muvaffaq bo'ldi darhol tinchlik istav vositachilik qilgan yevropa davlatlari va rossiya muzokaralarda usmonli davlatiga katta bosim o'tkazdi usmonli davlati bu bosimlarga bo'ysunmagani va qo'yilgan talablarni qabul qilmagani uchun rossiya 1877 yilda usmonli imperiyasiga qarshi urush e'lon qildi abdulhamid ikkinchi ruslar bilan jang qilishga qarshi bo'lgan bo'lsa-da, mitat podsho talablari bilan kirilgan jangda rus qo'shinlari bolqon va kavkaz frontlarida usmonli qo'shinlarni mag'lubiyatga uchratdi va sharqda arzurumgacha bo'lgan yerlarni egallab oldi g'arbda istanbul devorlariga qadar yerlarni ishg'ol etdi 93 uchinchi urush bir ming sakkiz yuz yetmish sakkizinchi yil uchinchi marta istanbul devorlari tashqarisidagi san stefanoda qarorgoh o'rnatgan rus kuchlari tomonidan tuzilgan san stefano shartnomasi bilan tugadi biroq san stefano shartnomasi juda og'ir kelishuv bo'lib usmonli imperiyasi rossiyaga ko'proq hududni boy berar edi rossiyaning xavfli qudratidan qo'rqqan yevropa davlatlari bu kelishuvga yo'l qo'ymadi va uning o'rniga berlin shartnomasi imzolandi yangi kelishuv bilan ruminiya bolgariya serbiya va chernogoriya maxsus davlatlarga aylandi sharqda kars batumi artvin va Ardahan rossiyaga berildi bundan tashqari inglizlar usmoniylardan kipr orolini ham so'radi lekin abdulhamid buni qabul qilmadi bir qator muzokaralar natijasida inglizlar kiprni yo suluh yoki jang qilib olishlarini bildirdi abdulhamid ikkinchi davlat boshqa urushlarga dosh bera olmasligini hisobga olib kiprni inglizlarga ijaraga berishga rozi bo'ldi shunday qilib 1878 yil 12 iyulda kiprga askar kiritgan inglizlar usmonli bayrog'ini tushirib o'rniga o'z bayrog'ini ko'tardi vaqtinchagi deyilgan bo'lsada kipr baribir butunlay inglizlar ixtiyoriga topshirildi abdulhamid ikkinchi to'qson uchinchi urushdagi mag'lubiyatga kengashni aybdor deb bilib bir ming sakkiz yuz yetmish sakkizinchi yil o'n sakkizinchi fevralda kengashni to'xtatdi va bosh vazir mitatpodshoni hibsga olishga buyruq berdi keyingi o'ttiz yil ichida kengash qayta ochilmadi shu vaqtda abdulhamid baribir davlatni qonuniy asoslarga rioya qilgan holda boshqargan parchalanib ketayotgan usmonliy davlatidan men ham ulushni olishni istayman degan fransiya imperiyadagi notinchlikdan foydalanib tunisni o'z hududiga qo'shib olish harakatiga tushdi fransuz qo'shini 1881 yil boshida tunisga bildirmay kirib bordi 1881 yil may oyida tunis hokimi bilan bardo shartnomasini imzolagan fransiya tunisni o'z himoyasiga olganini e'lon qildi abdulhamid ikkinchi hibsga olishni buyurgan mitad podsho fursatdan foydalanib fransiyaning izmirdagi konsulligidan boshpana oldi abdulhamid ikkinchi mitat podshoni zudlik bilan topshirishlarini talab qildi va fransiya ham mitad podshoni topshirishga qaror qildi chunki tunisni musodara qilish siyosati buzilishi mumkin edi fransiya mitat podhshoni tezda topshirgan abdulhamid II ga tunis muammosini yumshatishiga yordam berdi sultonning fransiya haqidagi bu ijobiy o'zgarish tunisning usmoniylar qo'lidan chiqib ketishini osonlashtirdi 2 yildan so'ng 1883 yilda shartnoma imzolanib tunis rasman fransiya ma'muriyatiga o'tdi shunday qilib usmoniylar davlati tunis singari asosan musulmonlar istiqomat qiladigan yana bir hududni qo'ldan boy berdi misr 1833 yilda suvash kanali qurilishi paytida angliyadan katta pul qarzdor bo'lib qoldi kanal ochilganidan so'ng bu qarzlar evaziga angliya suvash kanalidan o'z ulushiga ega bo'ladi bu voqea misrdagi ba'zi doiralarning e'tiroziga sabab bo'ldi odamlar urabi Posho atrofida to'planib kanaldagi ulushi xavfsizligini talab qilib isyon ko'tardi tabiiyki angliya kanaldagi ulushining xavfsizligini talab qilib misrga qo'shin tushirdi biroz o'tgach Telluki birda urab Posho va ingliz qo'shini tarafdorlari yuzma yuz keldi qisqa jang natijasida eminning armiyasi misr qo'shinini mag'lubiyatga uchratdi va hududni egallab oldi usmonli davlat esa bu holatga sas chiqarmadi va yana bir muhim hududdan mahrum bo'ldi bu davrda usmonlik davlati qarzdorlik muammosiga duch keldi tashqi qarzlardan qutulish imkonsiz darajaga kelishi 1881 yilda duyuni umumiya ya'ni umumiy qarzlar muassasasi tashkil topishiga sabab bo'ldi umumiy qarzlar Usmonli imperiyasining ikki yirik kreditori fransiya va angliya tomonidan nazorat qilinardi ushbu muassasa Usmonli davlatining deyarli barcha moliya muassasalarini boshqarish vakolatiga ega bo'ldi qarz evaziga ba'zi soliqlarni yig'ish vakolati keng jamoatchilikka topshirildi shunday qilib usmonli davlati iqtisodiy mustaqilligini ham yo'qotdi usmonliy davlatida yashovchi armanlar rossiyaning tashabbusi bilan qurollana boshlaydi ma'muriyatning chora ko'rishga kechikishi Sharqdagi kurd qabilalarining armanlardan himoyalanish uchun qurollanishga olib keldi inqilobchi va millatchi armanlar 1887 yilda marashda qo'zg'olon ko'taradi va bu tez orada butun sharqiy onado'lini qamrab oldi arman qo'zg'olonini bostirish uchun abdulhamid II 4 armiya qo'mondoni zeki podshoni yuboradi zeki Pasha kurd qabilalaridan maxsus armiya tuzadi va 1895 yilda butun onado'luda shiddatli to'qnashuvlari bilan isyonni bostirdi bu to'qnashuvlarda minglab turklar kurdlar va armanlar qurbon bo'ldi bu voqea yevropa matbuotida Abdulhamidga qarshi va bugungi kungacha saqlanib kelayotgan armanlar muammosiga ke sabab bo'ldi 1900 ming yilga kelib abdulhamid II ning odatiy hukmronligiga qarshi muxolifat kuchaydi 1908 yilda monastrlarda va salonika shaharlarida ba'zi ittifoqchilar va progress zobitlari isyon ko'tarishdi bu bosimlardan so'ng abdulhamid 1908 yil 24 iyulda konstitutsiyani qayta qabul qilishga majbur bo'ldi va ikkinchi konstitutsiyaviy monarxiya e'lon qilindi saylovlar natijasida tuzilgan yangi kengash 1908 yil 17 dekabrda ochildi ammo tobora kuchayib borayotgan notinchlik, ittifoq va progress muxolifat a'zolarining bosimi natijasida istanbulda 1909 yil 13 aprelda isyon ko'tarildi 31 mart voqiyasi sifatida tarixga kirgan qo'zg'olon natijasida salonikidagi 3 armiya harakatga kirishib istanbulga yo'l oldi va isyonni bostirdi qo'zg'olon <imitation> bostirilgandan so'ng harbiy holat e'lon <imitation> qilindi va isyonchilar rahbarlari o'limga mahkum etildi biroq bu qo'zg'olonning eng muhim natijasi deputatlar va delegatsiyaning abdulhamid II ni 27 aprelda taxtdan ag'darish to'g'risidagi qarori bo'ldi taxtdan tushirilgan abdulhamid II salonikiga surgun qilingan va uyi qamoqda saqlangan 3 yil o'tgach 1912 yilda uni istanbuldagi belarbe saroyiga olib kelishdi bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yil o'ninchi fevralda bir paytlar ulkan imperiyani boshqargan shahar istanbulda vafot etdi u qanday urushlar qilmasin qabul qilgan qarorlari qo'llagan qoidalari aksariyat taraxchilar tomonidan o'sha paytdagi usmonliy imperiyasining holati nuqtai nazaridan aytilgan umumiy fikr shuki Sultan abdulhamid II tomonidan amalga oshirilgan bu siyosat usmonliy davlatining barham topishini yana 40-50 yilga kechiktirdi Alloh abdulhamid II ni o'z rahmatiga olsin allohga omonat bo'ling